bizlar uchun ko'p mehnat qilib yurishlikka Alloh nasib qilsin. Hamisha bir-birimizga shunaqangi yaxshiliklarni ilash. Allohim har birimiz mana shu kunlar farzandlarimizga ilinib shunaqangi bir yaxshi sovg'alarni ulashgan hamisha inson, har bitta insonlarni amin deb duoga qo'l turganlarimizni Alloh tanijonlarimiz sog'lik, sihatlarni salomat qilib, meniki yaxshi niyatlar bo'lsa Alloh niyatlariga yetkazib qo'ysin. Bizlarga qilgan insonlarini Alloh o'rinlarini ko'p marotaba qilib Alloh to'ldirib qo'ysin. Ushbu kunda qilgan duolarimizni Alloh ijobatli qilib bersin. Hamisha yaxshiliklardan yaxshiliklarni ichida hammamizni jamlab qo'ysin. Amin. Rahmatlar. Tanijonlarga sog'lik. Amin. Alloh akbar. Allah'ın himoya qilishimiga, bizga qo'rqmaslik, uzoq umr kelajakda elimizga xizmat qiladigan qardoshlarimiz. Ular uchun kelajakda shunday chiroyli bahorda o'qib, mana opalarimizni, opalarni, otalarni chiroyli hurmat-izzat qilib, ularga ham duosini olib